Qilib oldim. Endi kim edi bu? Qodir Ali? Yo, o'shanaqa. Tez chak bor yo'qol. Yo'qol sen, bola, yo'qol. Hozir ko'mib kelaman seni. Qabrga. Oy, yeter qaraysan. Yaxshi. Hoy, sen ham yaxshimisan? Yo'q, yomon. Nimaga meni kecha urib ketding? Men seni urmadim. Urib ketding-ku, yaramas. Nima senga endi urdim. Yo'qol bu yerda, Drembergek. Baqiraveradi. Mana bu yerga kiraychi, nima bor ekan? O, qalaysizmi? Yaxshi, lekin menga nega soliq olib kelib bermading? Ha, hozir esimdan chiqib qolibdi, olib kelib beraman. Yugurdik, yugurdik, ay, yugurolmayapman. Uyimdan ovqat olib boraman. Bu yerda bormidi? O, salom. Ovqat berib tura olasanmi? Ha, sanda odam bo'lsa kerak, ol. Ha, rahmat. O, bor ekan, bor ekan, tez tez. Voy, kechqurun tushdi, endi merga nima deyman? Mayli, uxlay. Uxlay qolib qilaman. 2 barobar qilib to'laysan demasa bo'ldi. Shuning uchun kecha mana bularni olib oldim. Xo'p, endi mana bularni olaman. 2 barobar qilish kerak. Bir kun kechikkan 2 barobar qiladi. Endi bularni qaytadan ekib chiqish kerak. Keyin o'stirib olib, keyin yana yeyish kerak. Menimcha yetmaydi. Ay, la'natda yetmadi. Bo'pti, shu ham bo'ladi menga. O'zi men ham ochko'z. Unday hamma narsani olib ketadi. Olib ketadimi? O'zim beraman. Bo'lmasa qishloqdan haydalishim mumkin. Agar 3 kun cho'zib yursam, 100% qishloqdan haydalaman. Bu yerga kartoshka ekish kerak. Merga endi pullarni olib borishim kerak. Xo'p, yugurdik, yugurdik. Ko'z qornim ham och. Kartoshkalarni yeb olaman. Xo'p, yugurdik. Xo'p, mana uyim, mana, mana, mana. Nimaga pishdi? O, salom ber. O, qandaysan? Nimaga kecha olib kelmading, bugun olib kelding? O'zi nimaga orqaga qarab gapiryapsiz? Ha, qo'yaver. Ana yerda urush bo'lyapti. Ha. Soliq olib keluvdim. Ha, har doimgidek ana bu yerga qo'yib ket. Maylimi? Bo'pti. Ha, 2 barobar qilib olib keldingmi? Ha, faqat sal yetmadi. Ha, mayli. Qishloqda yangisan sen. Mayli, senga bo'laveradi. Bo'pti. Mana bu yerga har doimgidek qo'yib ketamiz. Mana shunday. Mana bular bunga kerak emas. Xo'p. Nima bor ekan a? Mer qayerdadir uch bo'lyapti deyuvdi. Qayerda ekan? Qo'y sen. Kim gapirdi? Men. Men. Qolyapman. Seni umuman yo'qolib tashlayman. Nima Nima bo'ldi? O'zi tinchlikmi? Ha, tinchlik. Просто urushib keluvdi. Mayli. Yomon jig'imga tegib qo'yding-ku. Mayli, hozir kelaman. Hozir enasinikiga kiradi bu galyon. Uyimda bir narsa bor edi. Hop. Bu yerda emas. Mana. Mana u kerak. Bo'ldi. Nimaga qo'yilmaydi? Hozir qo'yib olay. Bo'pti, keyin qo'yaman. Hozir 4 blok narsa olishim kerak. Qani endi? 4 blok bilan qo'l bilan ursa ham masalasi hali u bajani. Xo'p. To'g'ini kiyib ketdi menimcha. O, galim. Xo'p, urushgani keldikmi men bilan? Ayyo, nima yurishaman? Ya mana sen, ey. Mana senga, mana. Yo, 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 yo. Uchirib yubording-ku, nima? Nima qilyapsan, yaramas. Ey, chacha, chacha. Bu neziret qilich lekin. Bunday bunday qilaman bo'ldi. Ya, u bachani yutdim. 3 dona temircha tushdi. O, anavi sotadi menimcha bir narsa temirga. Xo'p. Keyin sotarkan 4ta. Ha, yaxshimisan, rahbar? Ha, yaxshi. Ha, yaxshi bo'lganda. Ko'nglimni o'ldirganimga to'g'ini kiydim menimcha. To'xta, o'zimni uyim qayerda? Tez uyimga borishim kerak. O'zi o'sha tomonda ekan. Xo'p. Bo'pti. Hammaga xayr, aziz do'stlar. Obuna bo'ling va like bosing, iltimos. 125 ta obunachi to'plashimiz kerak. Sizlarni deb shuncha qiynalib yotibman. O'zim uchun bo'lsa umuman qilmasdim. Iltimos. Obuna bo'ling va like bosing. Bo'lmaganlar o'shanaqa.